bu qisqa video darsimizda oldingi safar mana bu sayt tuzishimiz davomida ba'zi bir narsalarni ishlatmay o'tib ketgan edik va boshqa sizlarni o'rtoq o'quvchinlar yuborgan vazifalarda ishlatilgan ba'zi bir teglarni ko'rgan edik ulardan hr va br degan narsalar nimani bildirishini ko'rib chiqishga harakat qilamiz mana bu yerda bizda chiziqcha bor o'zi asli ko'rinishida biza hozir ishlatadigan elementga mos kelmasa ham o'sha narsani biza hr umumiy uh, ma'nosi horizontal rule gorizontal chiziq degan narsani ishlatib ko'ramiz U to'liq qator egallab egallabq egallab turuvchi chiziqchani chiqarib beradi bu odatda saytlarimizda biron bir bir nechta bo'limlarni bir biridan ajratib turish uchun ishlatiladi Biz buni bemalol keyinroq da stillarni no, o'zgartirishimiz mumkin bu narsani mana bu yerda ham qo'llab ko'ramiz nega aynan akademik nashr degan bo'limda uni hr deb joylaymiz pastroq pastroqdaham chiziqchamiz chiqdi yana ham pastroqga tushadigan bo'lsak mana bu ikkita bo'lim orasida chiziq bor ekan mana shu holatda aniq hr ishlatamiz o'sha joygacha boraman mana bu bo'limdan keyin hr kelyapti qarayman bu bo'lim tugadi keyin hr berildi hr bizada gorizontal chiziq bo'lib bo'limlarni bir biridan ajratish uchun ba'zi bir paytlarda foydalanib turiladi undan tashqari bizada br degan tegam bor bu narsa chiziq chizib bermaydi biron bir nuqtada masalan hozir e'tibor beradigan bo'lsak mana qr tepada qolib ketyaptida yoki o'tish mumkin deb turib deb turibturilibdi uzr mana bu kitobning degan so'zni o'zini u sag'adimi sog'maydimi farqi yo'q keyingi qatordan boshlatirmoqchi bo'lsak o'sha joyni topamizda kitobningen joy degan joydan oldin biri line break degan qatorni sindirish degan buyro beramiz elementimizni o'shanda de kitobning degan so'z aniq pastga joylab qo'yiladi masalan ularga degan joyni ham pastga tushirmoqchi bo'lsak undan oldin birini joylaymiz bu ham pastga tushib oladi biridan foydalanishda masalan mana bu ikkalovini orasini ochmoqchiman bundoq turib biri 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 qilishim orasini ochib beradi lekin bu orasini ochish uchun noto'g'ri yo'l umuman bunaqa yo'ldan ketmanglar bu narsani biza o'rganib chiqqanimizdan keyin marjin xususiyati orqali qilamiz va birini ishlatishda ehtiyot bo'lish kerak bunga mos bo'ladigan va mos bo'lmaydigan holatlarni xudo xohlasa darslar davomida ko'rib bu joyda mana birini ishlatsa bo'lar ekan mana bu joyda birini ishlatgan ishlatmagan yaxshi deb sizlar bilan muhokama qilib ko'rib ketishga harakat qilamiz bu videoda chr bilan brek ya'ni br ishlatilishini ko'rdik keyingi darsgacha